Assalom, sizlar bilan Rainbow Uz, ya'ni gamer. Sizlar bilan bugun PUBG Mobile'ni ko'ramiz. Ya'ni meni akkauntimni to'g'risi maqtanib qo'ymoqchiman. Men bilan birga bir lobby o'ynaydiganing bo'lsa, mana lobby bosmoqchi bo'lsalaring, o'sha ID ko'rsataman, o'shanga ko'rsatasizlar. Birga bir tursa lobbyda shashamiz. Lobby. To'g'risi akkauntni qanday so'ramas, ammo qanday bo'tamasda bu akkaunt. Bu akkaunt shunday zo'r akkaunt, uni o'zim noldan normal ko'targanman. To'g'risi qiyin bunaqa akkaunt ko'tarish. Bir lobby o'ynaydigan bo'lsa, lobbyda ham anchasini yutaman. To'g'risi bu akkauntda normalniy bir arjalar yo'q-da, to'g'risi. Normalniy arjalar yo'q. Faqat bitta shu zo'r epizodda lerdik bor xolos. Shunisi xolos, shundan boshqa yo'q. Ko'ramiz qani. Akkauntimni sizlarga bugun to'g'risini aytsam, biz videoyimda akkauntimni sizlarga maqtanmoqchi edim. Ko'ramiz, maqtanishga arziydimi yo'qmi, komment yozib ketasizlar bu akkaunt. Telefon kirgandan so'ng. Bu akkaunt lekin просто normal. Mana kirdi do'stlar, kirdi. Qani ko'ramiz. Lekin mana ot juda ham bir nodon ot ekan, shuni bildim. Mana shu ot nodon ekan. Mana do'stlar, meni Rainbow laqabi oldivi akkauntim. Rainbow qo'yaman lekin o'zim. Ustaxonalar, laboratoriya. Menda bor. Negadir shu. Desam internet, neto belan. Kimni belan bo'lsa yozib ketinglar. Oldivi yuklanay belan. Mana nihoyat bo'ldi. Mana full arja yo'q даже. Bitta mana shuni full qilganman xolos. Mana shu ili pasrog'idagi. Mana uni. Boshqa full arja yo'q. Buni hamma taniydi. O'tgan sezon keldi mana shu arja. Bunaqangi zo'r emas ekan. Mana arja o'tgan sezon bu ham. Bu ham qo'shilish kerak shu. Tepa to'g'ri 2 sezonda. Tepa. Bu to'g'ri 1 sezonda kelgan bo'lishi. Buni bilmadim lekin 2 sezonda. Esimda yo'q, to'g'risi PUBG'ni kechagina tortib, mana yangilar hamma narsasini to'g'rilab bugun o'tkazyapman mana. Bu arjani MP7 ni. Bu ham normal, kirchatni qilsak.
Kilchadan dahshat. Bunaqa kerakchi. Yo, bu bilan bu bitta sezonda kelmagan. Bu qaysidir sezonda kelgan esimda yo'q. 4-sezonnamidi? Ishqib qishdi kuni keldi bu ham. Oldvi Scarlets. Shunday yoqadi menga. Oldvi deb bekorga aytmayapman. Birinchi ko'rinish mana. Ikkinchi ko'rinish mana. Oldvi. Uchinchisi kilchat. Uzr, so'kinish ketyapti. Mana bu yana. Hammani Fransiya sezondan kelgan bo'lishi kerak menimcha. Tag'in bilmadim buni. Bu вообще zo'r tarabajlardan bo'ladi. Kilchatdan muddar. Va nihoyat animeskiy. Adashmasam agar. Вообще kilchatgacha borib qo'yganman uni yoqqanman. Va Tommy juda ham ajoyib arjalik. Mana shu yoqadi menga. Birinchi ko'rinishni qarang. Birinchi ko'rinishini o'zida yo'q, o'zi aqlda olib qo'yadi bu. Ko'rinish turi. Nakomon rejim. Tommy'ni qo'l qilgani bemalol material yetadi, ammo bu materiallarni joy bor. Tova. O'tgan sezon kelgan. Bu esimda tova. O'tgan sezon erkin 100 qilib otganman shuni ataylabda. Tushirdim. Boshqa to'g'ri narsa full qilganman. Tak mana varajam normalniy. Oldi yarışlarda. Toki arbaletga ham skin bor. Voytani. Qarang. Oddiy o'qdi, bir dona o'qning o'zi hamma narsaga qodir mana bunda. Va nihoyat mana bu. Cho'tan negadir net voy dahshat. Lekin zo'r arisham, zo'r kular beruvchi ana nima deydi, o'tkir narsa xanjar bilan. Va bu mana arisham. MG3 bu ham juda ham zo'r arja. Normalniy skin atak. Uni full qilgandan keyin o'sha boshimdan oftob uribdi meni. Ko'rinishni qarang. Full bo'lgan shakli mana. Cho'tdan. Bu normalniy full bo'lgandan keyin. Va mana shu Groza arjamiz. Oldi mana. Full bo'lib ko'ringan. Kilchat turi. Cho'ta full bo'lganmi ikkinchi darajasi. Uchinchi darajasi bir xil o'xshayapti. Yo. Oqlar ham qo'shilar ekan. Oqlar kengayar ekan to'g'ri. Balki yashillar ham tarqaladi. Avem. Bu adashmasam 309 dan kelgandi. 308 dan 309 da. Yoki 300. Tanam bilmadim, esimda yo'q. M20 bu arjada Prime. Emulatorda kilchat qilsam bo'lar ekan. Lekin noob prakat kerak. Ya'ni nima deydi? Material kerak. Yo. Dahshatligini.
Yorg'orilgan. Lutqis. Voydan. Mana nihoyat o'zimizda oldi Villetnikka kelsak. 4 ta sezondan beri men Villetnikni erinmay ko'taraman. Zerikib ham ketdim. Oxiri bitta dona material yetmagandan so'ng uni yig'ishga majburman. Va erib tashlashim kerak. Erkidan yig'ib olaman. Villetnik full bo'lgandan so'ng va nihoyat mana shu ko'rinish. Вообще dahshat Villetnik. Va bu akkauntimizni oldi kolleksiyasi 52. Internet bu yerda juda ham zo'r rol o'ynaydi. Beeline sim kartasi eng musur sim karta deb aytib beraman. UCL undan normal ishlaydi. Просто men UCL'ni full tashlash. Shalke. Na chiqish bosiladi, na boshqasi bosiladi. Shu joyda sizlarga bitta oldi topshirmoq. Sizlar mana shu 52 darajada nima berishini taxminan yozib ketinglar. Hozirda o'zida yo'q, taxminan yozib ketinglar. Keyin ko'rishamiz. 52 darajada nima beradi mana shu darajada? Nima beradi? Qanaqangi sovg'a? Mana shu yerda beradi. Adashmasam shu yerda mavsumda aytishman. Mavsumda nima beradi mavsumda? Beradi mana shu yerda. Pabagerlar yozib ketasizlar, короче. Pabagerlar yozib ketasizlar, shu yerda nima berishini. Do'stlar, negadir antenam ishlamayotgani sababli PUBG'ni tashlashga umuman moyil. Asab tizimiga juda ham katta zarar. PUBG asab tizimiga juda ham katta zarar. Yomon asab buziladi, yutqizadi odamni. Alam keladi, alam. O'sha alam menda bo'lmagan. Chunki men shu paytgacha hech kimni yutqizmaganman. To'g'ri, yutqizganman, ammo bu darajada katta shot bo'lib ketmagan. Yo bitta shot, yo 4 ta shot. 2 da beraman, 4 da beraman deydigan og'aylarga mana shu video sirri uchun tashlaysizlar. Qani yana seriyalarga ko'ramiz. Baribir kolleksiyani ko'raman. Baribir kolleksiyani ko'raman. Atak 13 minut bo'libdi. 13 daqiqa videomiz. Uni Prime 52 kolleksiyani ko'rdilaring. Chota negadir antenam ishlamaydi sababli. Men chiqib ketmoqchi edim, ammo mana kirishim. Lekin mana shu otga men hayron qoldim shu sezonda. Shu sezonda otga hayron qoldim. Mana pinimiz ishlamaganida mana yerda mashina ham bo'lardi. Mana yerda mashina ham bo'lardi. Endi mana yerda erp ko'rsatkichi. Eli ultimate turishida odamlar. Yana biror narsa bo'lardi. Shulargacha bordi. To'g'risi. Men inventarga kirsak, bizda bunaqangi X kastim boshqalar yo'q. Bunaqangi zo'r nimalar yo'q. Ammo to'lka erib tashlab kelgan, faqat zo'r yo'li bu analardan olingan. Oldi akkaunt desa ham bo'ladi. 52 kolleksiya xabar qilsalaring, agar
nima deydi, havas qilsalaring, men telegramimga anaqa qilaman. Shu telegram deb yozib ketinglar. Men telegram shunday silkasini tashlayman. Kirib yozasizlar, men sizlarga mana shu akkauntim qara kodini beraman. Endi PUBG'dan chiqib ketamiz butunlay. Mana PUBG'dan chiqib ketamiz. TLS'ga kiradigan bo'lsak, TLS'da ham oldin akkaunt juda ham zo'r. Akkauntimiz o'tar. Biraslamay antena qilmasa TLS'ga ham bemalol kirib ketish imkoniyatiga egamiz. Baribir hammada ham bo'ladi narsa. Mana TLS'da akkauntimizda normalniy. Mana nima deyapti? Mana shu futbolchi nima deyapti mana. Mana shu futbolchi nima deyapti mana. Mana shu futbolchi. Bu futbolchini tanimaydiganlar bo'lsa kerak menimcha. Tanimaydiganlar bo'ladigan bo'lsa mabodo mana. Sergio Ramos. Zashtani qotili, Zashning qotili. Himoya qotili desak ham bo'ladi. Bizda yana 16 ta playerimiz bor, Ronaldo bor mana. Oldiga realchilar aytmoqda. Shuni biling, realchilar bo'lsa ko'rmay qo'yaversin. Realchilar bo'lsa ko'rmay qo'yaversin. Bu videoni umuman. Chunki mana yerda Barselona yozib qo'ygan. Ko'rishingiz mumkin mana. Barselona yozib qo'ygan. Mana bizda tarkib. Pastdan Rafael Leao, Michael Olise, Griezmann, Van Dijk, Rafinha, Kane, Dembele, Modric, Vini, Messi, Rodri, Kroos, Toni Kroos ham bor bizda. Toni Kroos, Ronaldo, Mbappe, Bellingham va Courtois. Bu yerda Donnarumma turibdi. 96 ga 89 93 ga 93 va 96 ga 90 90 ga 96. Nima deb o'ylaysizlar? Lothar Matthäus. Ya normalniy. Ko'rasizlar, bir kun men 100 tadan ko'paytirgan sababli o'z dilisi menga telefondan bam berdi. Bir kunlik. Har kuni bir kunlik bam yeyman. Endi tarkibimning asosiy jihati hujum. Hujumga e'tibor beramiz. Bu bilan buni solishtiradigan bo'lsak, va Xalat yutibdi. Xalat eng normalniy hujum yutibdi. Bu bilan buni solishtirsak, Xalat yutadi. Hakimning spiki bilan uni spiki Foden tezroq ko'rinishi uchun, ammo Hakimning oddiyligini bilmasdan hattoki Mbappe'dan ham tez yugurishi mumkin. Bizda Lothar Matthäus 96 full. Mana bu joydan bitta qora futbolchi olsam, mana akkauntimni sizlarga berib turaman. Agar mabodo kerak bo'ladigan bo'lsa, kuchaytirasizlar. Mana 7000 tani 62 mingta qilsalaring, sizlar o'zlaring akkauntlaringga ropparasi mana shunday pulchadan yoki olmoschadan ming urib beraman. Agar u ham kam bo'lsa, qo'ysin 5000 urib beraman. 5000 dan. To'g'ri, nimaga o'zingiz akkauntingiz dahshat so'ramas deyishingiz mumkin. Chunki o'zimning akkauntim qop-qora akkaunt emas. Kechagina emas endi. Kecha deb aytib ko'rgan qopman. Bir hafta oldin mana shu akkauntni oldim. Holand o'zi 88 edi. Bu 93 edi. Bu esa
87 shunaqa edi. Olmos tiqdim, pul tiqdim, shu bir narsalar bo'lib ketdi. Xullas. Akkaunt oldi bo'lib qoldi shunaqa. Mana undan ham olishim kerak. Yomon tushsa zo'r bo'lardi. Men normalniy 1090 olmos berar ekan. Mana bu futbolchi izdevor qilgan. To'g'risi. Вообще идет. Keyin. Bunaqangi narsani ham ochishni bilish kerak. Mana shuni 40 ta olmosga ochib turib birinchi o'rinni olsam, menimcha omadim kelib turib birinchi o'rinni olsam, shuni dahshat bo'lsa kerak. Cho'ralarda 89 o'qapti. Kelib ketsin kelmaydi. Yamal 91 normalniy. Tarkibga nechi? Tarkibga. To'g'risi onlayn bosdim. Aynen zerikdan bitadi. To'rt marta yutqizibdi. Mana oldinga qoldi. Egasi. 4 marta. Shunday ko'p yutqizamiz. 4 marta ham yutqizamiz. Hayotda normal maqsad bo'lishi kerak. Shu narsa reykka chiqsa bo'ladi, вообще dahshat bo'ladi. Qani gol ko'ramiz endi. Xo'sh. To'g'risi kecha 2 o'rtog'imni o'ynadim. Mana bunaqa o'rtog'imni ko'rsatmoqchi edim to'g'risi. Xabarnomalar. Ana endi unga keladigan bo'lsak, harakat qilib ko'rsam yutamanmikan degan savol bor. Negadir yutalmayapti. Bo'pti, mana tarkibda oxirigacha ko'rishlaring mumkin. Judayam ko'p futbolchilarimiz zo'raman. Bilsang mumkin. Endi ketdi. Bundan chiqamiz-da. Oddiy Play Marketda nomer 1 bo'lgan o'yinni tortib olamiz. Play Marketda nomer 1 turgan o'yin. Rating nomer 1 turgan tortaman. To'g'risi, zerikman ketdi. Voh. Nomer 1 lekin normal. Odamlar ko'pchilik mana shuni tortib olyapti. 101 megabayt ekan, originalni. Premyerga 4-o'rin. O'ylab qarasam, yarim soatda video olishim. Xo'sh, Mobile Legends o'ynayman, to'g'risi 12-o'rin ekan. PUBG 15-o'rin. Subway Surf. Mana Subway Surfda ham o'ynashim kerak. Attack modini tortish kerak. Amma yo'qishini. Liverpool tipi o'yin. Nima beradi? Ana shuni tortsam nima deysizlar? Что-то drifga normalniy o'xshayapti-da. Drifga normalniy o'xshayapti. Men bilmaganlar bilib olsin mana. Oddiy. Aytga zo'r deb yozib ketganga. Fo'q deyapsan deyman. To'g'risida sezib ko'ryapti. O'ynab ko'rmaganlar zo'r deydi. Nima bu narsaga kerakmi? Bizga просто uni nusxasi kerak. Shuni nusxasini olamiz deb chiqamiz. Rambo Gamer. Obuna bo'lib qo'yinglar aytmoqchi. Esimdan chiqib ketdi вообще. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lasizlar. Chunki sizlar majburlanman lekin obuna ko'p bo'lsalaring. Qancha ko'p obuna qilsalaring menga shuncha ko'p kontentlar yarataman. Sizlar maza qilib ko'raverasizlar.
Mana shu edi. Xuddi shu mana. Ketib tortamiz. Bilmadim, lekin tortishga keyin normal ishlaydi. Yapılmasa da adashdim. Mayli, tortib qo'yardik. Tortaveraylikchi. Yo'q, bir gap bo'lar. Kart Driving City. Nomni qarang. Driving City, Driving Car Game desa normal turibdi. Atayu poygaga o'xshayapti. Negadir? Shu yuklamalarga o'tsam-da. Uni oldim mana. To'g'risini aytsam, men mayda dinozavrli o'yinlarni yoqtiraman. Shu sababli mana o'yin tortgan edim. Bu fag bo'lib chiqdi. Umuman o'ynalmaydi o'yin. Fag deydi. Ana shu sababli ortiqcha joy egallash uchun. Ikkita o'yinlarim normal, menga yoqadi. Shu sababli tortib ko'rganman. Endi tak. Ishto yana Play Marketga kiramiz. Play Marketga kirgandan so'ng mana uni qiyoslaymiz. Normalniy Dino Game deb yozamiz. Dino Game. Hani ko'ramiz, birinchi o'ringa chiqqani. Mana birinchi o'ringa chiqqan. Kim o'ynab ko'rgan mana shu. To'g'risini aytlar, mana shu o'yin normalda. Necha bu? Qanchadir megabayt. O'yin normalda ekan o'zi. Ya bunaqangi ustidan ko'rinadigan o'yin yoqmaydi menga. Mana shu o'yinlar shu yerda negadir netamasda. Ya bu neto. Bu qanday o'yin? Bu yerda rasm profillar degan. Bu shunday o'yinda. Buni ko'ramiz. Dino Star Survivors. Bu ham dinozavr bor, dinozavr edi, shunday. Shunga o'xshash o'yinlar ekan. Buchi. Ya men buni o'ynab ko'rganman. Kim esa ham buni tortmasin. Dinozavr. Shu o'qi degan narsa yo'q. Xo'sh. Tak. Cho'tan neto bir narsa. Unda ham shunaqa dinozavrlar o'sha bor. Qiynoq. Mana. Shunda mana shu o'yin lekin yoqdi menga. Buni tortib ko'rishimiz kerak. Maslahat berib ko'raman. Shu o'yin tortish bilmas. Mana o'yin tortishga maslahat beraman. Endi arkadegan. Arkadagi bo'lmaydi. Buchi. Normal rasmni olish kerak bo'lyapti. Lekin mana uni maslahat beraman sizlarga. Men o yangi o'yinga tortilgan o'yinimizni ko'ramiz. Cho'tam necha foiz ortgan deb o'ylaysizlar? Bitta ko'ramiz. Pauza etiktos. Nechun nimagadir tortish qiyinlashyapti. Endi tak. Nimagadir
antenang neta deyapti. Nimaga bunday bo'lyapti? Beeline. Sign up. Beeline House xizmatiga xush kelibsiz. Mayli qilmasanglar bo'lmaydi. Endi jumboqli narsalardan topamiz ketdi. Juda do'stlar yomon ko'rdilar menda. Endi tak. ChatGPT'ning mazasini boqqani ham vaqt kerak. Endi nima deb yozish mumkin tak. Text to menu desam nima bo'larkan? Yo'q, bo'lmaydi. Qani bir oddiy mana ChatGPT'dan so'raymiz. YouTube kanalimga kamida necha kishi obuna bo'lishi? Ko'p kamida necha kishi obuna bo'ladi? Kamida. Ko'pida-chi deb so'raymiz bir oyda. Oddiy mana shu videolar orqasida. Beramiz. 31 Wi-Fi deyapti-ku bu ham. Men asab buzadi ChatGPT bilan sayt. Muhimi drivni ko'rishgan. Drivingni ko'rishimiz kerak. Driving bo'la qol.